Toshkentda ikki erkak o'rtasidagi mehmondorchilik janjalga aylandi. Mazkur voqea oqibati esa fuqarolardan birining fojiali o'limi bilan yakun topdi. Holat esa aynan mana shu ko'chadagi ko'p qavatli uylarning birida yuz bergan. Aniqlik kiritilishicha mazkur voqea Toshkent shahrining Shayxontohur tumanida joriy yilning 7-yanvar kuni soat taxminan 11:00 larda sodir bo'lgan. Xabarda aytilishicha erkak tanishining boshiga shish idish bilan uradi. Oqibatda esa jabrlanuvchi voqea joyida vafot etadi. Aniqlik kiritilishicha 38 yoshli fuqaro uyiga tanishini chaqirib mehmondorchilik qilish maqsadida spirtli ichimlik iste'mol qilishadi va kutilmaganda ular o'rtasida kelishmovchilik yuzaga keladi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, erkak jinoyatni aynan mana shunga o'xshash shishidish yordamida sodir etadi. Biz ushbu oila haqida yana ham aniqroq ma'lumot olish uchun Tinchlik mahalli fuqarolar yig'iniga keldik. Noxush xabar bizlar uchun, ayniqsa Tinchlik mahallasi uchun. Men chiqdim, mahallani aktivlari chiqib, bu oila o'zi juda ham notinch edi. Bu oila bilan juda ko'p ishlar olib bordik, suhbatlar olib bordik. Shu ichkilikka rujuk qo'ygan. Ichkilikning oqibatida mana ikkita yosh yigit deymizda, endi 40 ga chiqmagan. Ikkalasi bir-biri bilan urushib, olamdan o'tib qopdi. Xabarda aytilishicha, jabrlanuvchi tez tibbiy yordam kelguniga qadar bosh chap tomonchakka sohasi tan jarohati bilan hodisa joyida vafot etadi. Voqea joyiga darhol tuman tez tibbiy yordam bo'limi xodimlari yetib borgan. Xo'sh, ular kelganida holat qanday edi? O'sha kuni berilgan manzilga tezda yetib bordik va chamasi 30-35 yoshlar atrofidagi erkakning vafot etganlik holatini aniqladik. Tekshirib ko'rganimda qon bosimi 0, eshitilmadi, puls ham 0, umuman sezilmadi. Bemor hushsiz va boshida jarohat bilan yotganligini ko'rib, darhol 112 ga xabar berdim. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi holat yuzasidan rasmiy munosabat bildirdi. Mazkur holat yuzasidan Shayxontohur tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi D bandi, ya'ni qasddan badanga og'ir shikast yetkazish, jabrlanuvchining o'limiga olib kelishi alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumon qilinuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llangan. Hozirda jinoyat ishi bo'yicha tergov harakatlari davom etmoqda.